Assalomu alaykum, Abdulhay Darvoza obunachilari. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rsani, qay darvozasi bitganligini man обзор qilib o'taman. Kimga qanaqa sifatli, yaxshi darvoza tayyorlanishlaringlar bo'lsa, tagiga telefon nomerlarini yozib qo'yaman, aloqaga chiqasizlar yoki profilimizda bor. Xudo xohlasa, darvozalarimiz mana bu darvoza. Husanboy, bir minut. Mana bu darvoza Tussi Qo'raqo'rg'on degan joydan o'lchab kelgan darvoza. Okey, xudo xohlasa, darvozangiz kanalimga ulab qo'yganman. Mana безлог швеллер, полный, hamma yog'i original, toza швеллер bo'lyapti, полный, tepalargacha безлог. Mana, okey, ko'rib qo'yasiz. Darvozangiz сварка ga boshlandi. Keyingi darvozamiz. Hop, Yangi Hayot, Yangi Hayotli. Okey, darvozangiz, xudo xohlasa, mana lak sepish jarayoni ancha qovushib qoldi. Hozir laklarini sepib, chiroylilab, замок pomolini, резинка larni qo'yib, olib chiqib o'rnataveramiz. U Buxoron darvozasi, uni chekkadagi, mana bu Buxoroga chiqib ketadi. Bu ham полный безлог. Mana bu sherigi Buxoroni. Endi neri seximizga chiqamiz, xudo xohlasa, bu sexda mana bu darvoza qayligini eslolmadim. Hop, mana bu darvoza ham o'zimizga bozorga asalkan 3,43 yillik darvoza. Mana bu 3,60ga 3,60 darvoza. Hozir zamonani qo'yib qo'yilgan. Xudo xohlasa, sifatli darvoza ishlab chiqarishda davom etamiz inshaalloh. Endi mana bitta darvozalar. Hozir Poppi darvozasi boshladik. Poppi Marg'izor degan joydan o'lchab kelgan darvozamiz уже ramka bo'lyapti, mana. Uni boshladik. Toshkanli, okey. Siz darvozangiz 2,95ga 3,60lik darvoza, mana, okey. Toza, original, high-tech замок qo'ydik. 250 dollarlik darvozaga ham shundan qo'yganman. O'zim uyimga shundan qo'yganman. Toshkent darvozasi, orqasidagi Chimyonni darvozasi, Farg'ona Chimyonni darvozasi. Mana bu esa Toshkent Bo'kani darvozasi, xudo xohlasa. Bo'kada, okey, uch qanot bu. Mana uchinchi qanoti, orqada ikkita qanot turibdi, mana. Bu yerda oromgoh, Go'zallik darvozasi bu. Go'zallik darvozasi. Hozir charxlab simchotka qilib bo'ldik. Hozir najdagini bir qator qilib, rastveritorlarda artib, toza rastveritorlarda mana bu choklari. Mana shu narsani o'zim o'ylab topganman, o'rtoqlar. Mana shu narsani o'zim o'ylab topganman, xudo xohlasa. Endi qolgan hamkasblar qilishyapti. Bitta ikkita negativ bo'lishi mumkin. Man qilardim, boshqa qilardim. Voy, man shu yoqqacha misol ko'rmaganman hech kim qilganda, mana. 2 yilmi, shu yangi chiqqan 2 yilmi, 3 yil oldin o'zim uyimga ham chokini bekitib qilganman. Ha, qolgan sheriglar ham bekitib qilingan. Sayxunobod, Samarqand fason darvoza. Sirdaryo Sayxunobodga, okey, darvozangiz, xudo xohlasa, o'zi orqalarini sepaman inshaalloh. Mana bu joylar, mana лист dan заводской egilgan, uloq puloq yo'q hech qayda. Ikkili лист, mana bu yer ham xuddi shunaqa. Заводской yopilgan inshaalloh. Hamma darvozalar ishlab chiqarishda davom etyapmiz. Bular ham mana безлог bo'lgan, mana. Kimga sifatli darvoza kerak bo'lsa, profilimizda telefon nomerlarimiz bor. Telefon qilishadi. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari, установка lar, o'lchovlar полный, mutlaq bepul, hammasi ichida. Sog' bo'linglar, charchamani, kuzatishda davom etasizlar, qo'llab-quvvatlaysizlar.